Qadirdonlar ishoninglar, sizlar uchun mana shunaqa video tayyorlayapmanki, bugun bir akamiz tug'ilgan kunlari singillar surpriz qilish maqsadida bizga murojaat qilgan edilar. Biz hozir opaga aytdik, akani xonadondan ushlab turing desak, akam ishga chiqib ketib qoldilar, eli xizmati bilan ko'chada yurar ekanlar. Nimadir qilmoqchi bo'ldikda akani telefon qilib men chaqirdim. Aka, ish joyingga keling. Mana ozgina sizda ishim bor. Bir joyga olib borib kelasiz, hozir chaqirdim. Akam mashina bizni qarab turibdilar. Yaqinlari esa bitta oshxonada chiroyli dasturxon ustida akam kutib turibdilar. Birgalikda boramiz hozir. Akaga o'sha joy o'zida qanday surpriz qilamiz? Videoyimiz davomida sizga guvohga aylanasiz. Demak, ketdik. Hozir shopragini ham ko'rsataman. Yo'lma-yo'l aka bilan suhbat qilib ketamiz. O'zingizga guvohga aylanasizlar. Ketdik, yuring. Hazır aka mashinada turibdilar, hozir ko'rsizlar, yomon bo'ladi hozir. Tezroq yur. Assalomu alaykum. Kimsiz? Aka, ketdik. Aka, vlogimiz ozgina nimaroq bo'lishi uchun o'shona kirishib qoldik. Kutib qo'ymadim. Qaytaveraysiz aka. Ano Yorketay'da faiz degan oshxona bor ekan aka, ashiga boramiz. Sachim yapsın aka. Yelda xizmatida da. Endem biz mi? Robertdan tanim atar. Görüp görgenimiz hiç mi siz? Kolumla aka ver ödeyine. Hayır ki. Banise kreer işke. Banise kreer işke. Eski skore bo'ladi. Ha. Bo'ldi bu, ha. Nima? O'g'illarning ismi nima edi? Umidjon. Ha. Shuni ko'rgandim sizni, to'g'ri. Shuni ko'rgandim. Bugun yana bir baxtli oilada quvonchli kecha ekan. Qissamiz qo'shish maqsadida hozir yo'lga otlandik. Aka, shunaqa akki singillar bor ekanda, bir-biri uchun nima deydi? Jonini berishga tayyor bo'lar ekanda. Hozir bir singilni nomidan ukaga surpriz qilish uchun ketyapmiz hozir. Sen bugun tug'ilgan kun ekan, men hayron bo'ldim. Onangizlarga bilsam, yo'q dedi, mana dunyodagi bitta mehribonim bor, ustunim bor, doim suyanaman, yaqinim bor, inim uchun surpriz qilaman bo'ldi. Ov, molodets, gap yo'q dedim. Osha ketyapmiz. Ko'ramiz qanday bo'ladi. Qanday taassurotga tushadi, to'g'risi mana shu qiziqda bugun tug'ilgan kuni bo'layotgan insonlar hammasini azizlar, bugun tug'ilgan kuni bo'layotgan barcha yaqinlarimiz, bugun sanamiz 13 oktyabr, 13 oktyabrda tug'ilgan kuni bo'layotgan barcha yaqinlar hammalarini tug'ilgan kunlarimizdan tabriklab qolamiz. Ilohim umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat. Aka, rahmat deyaptilar. Nimaga? Tug'ilgan kuningiz bugun? Mana bo'lsa kerak. Yo'q, hazir hazirsiz. Ha, tug'ilgan kuni. Ey! Bunaqasi bo'lmagan. Akam bugun tug'ilgan kunlari ekan. Tug'ilgan kunda 50 xizmatlar, gap yo'q aka, molodets. Boshqacha aka var bir, ha? Tug'ilgan kun endi shukr kuni deymiz, shukrona kunda endi bu, to'g'rimi? Shukrona kunda inson Allohga shukrona keltiradi. Mana shunday yoshni bergan. Bugun necha yosh kirdingiz? Bugun 86-yil bo'lsam, 36 mi ekan? Yo'q, ko'proq aka. 37 mi? Yo'q, 86 bo'lsangiz. 36, ha, 36 to'g'ri. 36 lekin 36 ga to'laman, 37 ga to'yibdim o'njaqlar. Lekin 36 yosh aksi yo'q aka, siz 90-yil, 91-yil bo'lgan aksi bor. Ha, shu abimiz sal yoshroq qoldi. Ey, gap yo'q, gap yo'q. Kelib qoloqat jam yurganimiz uchun shuna bo'ldi. Ha. Xudo xolasa, bugun kunduz bilan baribir erkak kishi uyda o'tira olmaydi. Mehnat qilar, o'rgangan, mehnat qilar, nima qiladi? Ha, kunduz birovga bir kirib chiqmasa, uyda o'tirib olmaydi. Aka, mana shu yo'lda ko'p yurasizga, qiziq voqealar hech bo'ladimi? Qiziq voqea? Masalan, klientlar bilan birga musob bo'lishi mumkin-ku? Ha, chorsiga deb yor qo'rg'on chorsiga chiqib qoladi. Ha, vada chiqib qolsa-da, yana hozir ammo yomon bo'lsa kerak. Chorsiga qarab yursangiz, to'polon qilmaydimi? Yor qo'rg'on deb chiqib qoladim, aytib qo'ysam bo'lmaydimi degan narsalar bo'lmaydi. Yo, unaqasi to'polon qilish mumkin. Lekin shopirlarga ham oson emas aka.
hozirgi davrda klientlar juda ham injiq bo'lib ketgan. Masa qilishmadi, moshina ko'p. Moshina, dvizeli ko'p. Onda sonda menga chiqqan odamlar ko'proq bosh og'ritsa. Qiynalib. Sog'ya sigina olib yurib bosh og'ritsa. Bizga qiziq yo'q, to'g'ri. O'rganib ketganmiz. Necha yildan beri mashhur nima qilasiz? Odam tashib bilan shug'ullanasiz. Bizga bir 3 yil qoldi o'zi. O'zi aslo shopatchilar 2008 yildan beri rolda o'tirganmiz. Ustachilik qilyapmiz. Bitta liniyada yuraverish ham oson emas, aka. Bitta liniyada yurmaymiz. Bugun 3-4 bo'lsa, bir pastro 20 oldi. Ha. Zagaz chiqsa yo anjoy orishdan ketaveraman. Farg'ona. Toshkent, qayerda bo'lsa yuraveraman. Yuki borlar, ko'proq dam olsa-da, uzoq yo'l ko'pchilik. Aka, hozir oradagi joyimizda kutilmagan bo'lyapti-da, buni faqat bir kishi biladi, xolos. Sizni bilasiz, bir kishi biladi. Qanaqa bo'ladi deb o'ylaysiz? Bilmaysizmi? Singillaringiz bormi? Ha, bitta opam borlar, singlim bor, ukam bor. Opangiz qayerda ishlaydi? Poliklinikada. Poliklinikada ishlaydimi? Borganimizda bugungi bizning asosiy qahramonimiz qanaqa holatga tushadi ular? Uzoq siz qanaqa holatga tushgan bo'lardingiz? Sizchi kutilmagan qilibsiz. Xursand bo'lmadimmi? Xursand bo'lib, men bugun akamdan bitta narsani iltimos qilaman. Asl tortimizni bilan akam bilan kiralar biz bilan. O'sha yerda holatda ko'ramiz, maylimi? Tort bilan bilan kira olasiz biz bilan. Tortimizni men gitarada qo'shiq aytaman-da, tort ko'tara olmayman. Lekin chiqa olasizmi? Ma'lum. Agar qaraylar-da, yaxshi insonni qaydan bilsa bo'ladi. Hozir aytsam akam misol, yo uzr uka, ha bo'lmaydi desalar bo'lardi, lekin bir og'iz gapga, gap yo'q bo'lib yotdi-da, yoki gap yo'q. Mana deb. Akam bilan ko'ramiz, hozir kirib, asrota bandar bo'ladi. O'zi yetib oldi-ga? Kun bo'yi necha kilometr yo'l bosasiz? Kam 300. 300. Va, bir yarim zaprat. Boshdan pirabega million bo'lib ketgandir 3 yil ichida. Oxiriga yetib o'zi qaytaveradi sekin. Oxiriga yetib qaytarding. Molodets aka. Toshkentni yo'lim bosamiz. Toshkentni yo'l. Bir taraf yo'l ekan-da endi. Bir taraf masaqatdagi kasbiylarga doim sabr tilaymiz. O'sha kuni xolangizga ham borganimizdan keyin taassurotda qanaqa bo'ldi? Keyin biz ketganmiz, hali ko'rishmadim ular bilan. To'g'ri bo'ldi, o'tirdi. Xolomlar rosa xursand bo'ldi. Xolom xursand bo'ldi. Biz ham xursand bo'ldik. Farzandlar. Kutilmagan voqea bu. E'tiboriga. Ha, boshqacha bo'lgan. Adashimizda mashinada aka? Ha, chap qo'lda. Razvod qayta olayotganmiz. Biz yetib keldik yaqinlar. Xudo xohlasa, mana mana ekan. Bitta qaratib qo'ying asaqqa. Ichkariga olib kirsam bo'ladi. Bular ajoyib qo'ying. Hozir tushamiz, ko'ramiz. Alo. Alo. Ha, yetib kel, yetib kel, tushamiz hozir. Yetib kel. Xo'p. Aka qulplab qo'yasizmi? Endi mana shu to'rtga yordam berib olasiz endi. Bismillah. Ag'da. Mana qo'yib turan. Gitara men ulushim kerak. Hozir kirib ko'ramiz. Akeni o'zingiz bilmaysizlar, zo'r bo'ladi.
qaraydi, tug'ilgan kuni bo'layotgan inson o'zaro yana bir tug'ilgan kuni bo'layotgan insonga to'rt ko'tarib birga kira olasiz bir yerga. Yerak, zo'r bo'ladi hozir. Bir-biringizni tabriklaysizlar kirib olib. O'zingiz kelgan eshikdan. Assalomu alaykum. Aka 9-inchi kabina qani? Deyda, xudo chiqardi. Kere kiramız sağ olsun. Kötü olan. Kaç kiramız? Oy oy, yasak hoş bir kere daha sert ol. Kanı. Kim bana giriyor? Aka qalay endi? Xursandmi? Kutib o'dingmi? Yo'q, men kechqurunmi? Kechqurun o'ydi qusak keladi buni. Hozir xayronman hozir. Hozir zakaz pulini so'ramaysizmi? Ha, kameraga va'da bering. Zakaz pulini so'ramaysizmi? Yo'q, yo'q. Men hozir shuncha xizmat o'ynayapman. Opa, ochig'i biz hozir akam bilan yo'lma-yo'l suhbat qilib keldik-da. Ben center'a gitip geldiğimde akamların yüzlerinde bir nimanı gördüm ki bugün bitti single'ın namıda zaten yok. Single'ın namıda akamı böyle gidiyorum zaten akam çizden mi ötüp gitti ki şu an? Ben sezdim değil mi? Rahat gittiyiz ha? Ya onda boş kaça bulduyuz ha doğru mu? Doğru ha şimdi. Yüzüyüz ha sezdim. Kursantılık gibi ararken biz dedim bana kursan buldum. Peki hazır nimanı götürüp geldiğinizde mi bildiniz mi? Haa, uzun gözüm tortak geldi. Hakem özel gözleri hazır tortak geldi lan. Yengeliğin. Yengeliğin zoru bu oldu hake. Bana siz surat eriniz çürülgen. Bana şu şırırlık. Sizin yakılarınız normalden. Bugün kutluk günün gözü için, şükranlık günün gözü için. Bunu kesip tabriklaştan oldum. Barça yakılarınızın niyetlerini içtimek için mi? Dillerle gidip. Dillerle içmek için mi? Opa. Tilaylar. Tilaylarim endi. Avvalo sizlarga rahmat. Xush kelibsizlar. Loyim ota-onamiz umrini ularga bergan bo'lsin. Bolalarni baxtiga doim sog' bo'lsin. Bizni ham baxtimizga, bizga endi ham ota, ham ona. Nima deysan? Hayajonda. Tinjani sog' bo'lsin, hajlarga borsin, umri uzun bo'lsin, rizqi ulug' bo'lsin.
Doim hammamiz intifoq, aql inoq, oxirgacha mehr oqibatli bo'lib yashaylik. Men juda ham xursandman. Nimagaki bundan bir oy oldin yo bir yarim oy oldin bo'ldi. Bir aka singlisi uchun tug'ilgan kuni bir kun oldin kelib, surpriz qilib xonadonga kirganda singil shunaqa boshqacha holatga tushdi. Bugun esa bir singil akaga kutilmagan surpriz qilib yaqinlari bilan birga keldi. Aka buni o'rta nima borligini bilasizmi? Mehr oqibat ota-onani tarbiyasi eng asosiysi. Ota-ona yaxshi tarbiya bersa, farzandlar shunaqa bir-biriga intifoq bo'ladi. Bugun mana ota-onangizning eng katta mehnatidan samarasi. Mana yaqinlaringiz hammalar bugun sizga faqat quvonch ulash uchun-da. Akam birinchi bizni tanimayaptilar. Mashinaga kamera bilan chiqqanimizdagi, tanidim, xolomga borgan edim dedilar. Shu bilan suhbatimiz boshlandi. Mashinagacha gaplashib keldik. Ertaga video chiqsa o'zingizlar ko'rasizlar. Vabshe boshqacha bo'lgan bu niyatlar. Nima niyat qilamiz? Shu bolalarning baxtiga hajlarga berib, yuzlarga kirib yursinlar. Bizni ham baxtimizga to'g'lini qilib, to'y yashg'ulib yursinlar. Shu aka sizni yaxshi ko'raman deb bitta ayting. Akamni jonimdan ortiq yaxshi ko'raman. Bunaqa inson yo'q. Yo'q, inasamiz. O'rinasamiz. Qo'ygan yaqinlar. Aka to'g'ri, aka kelinglar siring. Keling. Keling. Akam niyatlarini ichida eng ulug'i akam iloyim baxtlari juda ham bir boshqacha bo'lsin. Bolalar bilan doim umrlarini oxirgacha qo'sha qarib, hajlarga borib, rosa ham chiroyli hayot ko'rsa iloyim, baxtli bo'lsin. Ota-onamiz umrini ham shu akalarimga bergan bo'lsin Allohim. Bugun men qo'shiq aytganimdagi hamma so'zlar sizlar nomingizdan akalar uchun. Rahmat. Aka kelinglar. Kelinglar, yaqinlarga hamma niyatlarni bildiringlar. Dilalarimiz yaxshi yashab, chiroyli kutib, chiroyli bo'lganiga xursandmiz, xo'shinamiz. Adashmasam, siz pochcha bo'lasiz. Pochchamiz. Aka, mana qarang. Ustoz. Sizni qanaqaligingizni akam kelganlardan bilsam bo'ldi. Boshqa gap gapirmayman. Gap yo'q. Muriz zo'r bo'lsin. Aka keling siz. Mashina turadi. Mayli, gapiraydi mana. Ey, xudo xolasi, muriz zo'r bo'lsin. Mashinalarni boshiga anaqa bosh bo'lib, xudo xolasi, eng yomon ko'rgan kuningiz shunoq bo'laversin. Xudo xolasi, kelasi yillarga shunoq qilib kutib olaveraylik. Sizlarga ham rahmat aka. Umr yo'ldoshlari, opamlar. Ilohim, mana yaqinlarimiz baxtiga, farzandlarimiz baxtiga doim sog' bo'lsinlar. Bunaqa yoshlarni ko'pini ko'rib yursinlar. Mana shu yaqinlar davrasida shunaqa tug'ilgan kunlarni, to'ylarni, ahl inoqchilikda ko'pini ko'rib yuraylik ilohim. Umrlar uzoq bo'lsin. Bitta turmush o'rtoq bo'lsa shunchalik bo'lar. Umrlar uzoq bo'lsin ilohim. Kutmagandim. Kutmaganim, juda xursandman. Bundan oshig'ini kutmagandim. Hech bo'ladi deb o'ylagan? Yo'q, bu. Yo'q, endi biz oddiy uyda chiroyli qilib nishonlar deng. Bunaqa surpriz kutmagandim, xursandman hammalardan. Hozir eshikdan kirganimizda xonada hech kim yo'q ekan. Siz ham ko'rdingiz hech kim yo'q ekan. Hech kim yo'q. Qaram bo'ldingizmi? Sumkamdan tenib qolmadimi? Yo'q, buni ko'rmadimi? Yo'q, ichkarigacha kirmadim endi men, endi bro. Kimdir aylangan aqasi bo'lsa deb xijolat qilib turibmiz tashqarida. Qarom, mana menda va kirib kelib qaradim, hech kim yo'q, boshqacha. Boshqacha ekan aka. Bugit bormi? Qani siz gapki beringiz. Ha, zotlar, biz o'zi gapki bor. Qani? Qani? Hammamiz birgalikda yoqqanidan keyin tabriklaymiz deymiz. Akam bugun shukrona kunini nishonlab qo'yadi. Aka hayotingiz doim mana shirinlik kabi shirin bo'lsin. Yaqinlaringizni yuzlarga kirganda ham duo qilib yurishlik nasib qilsin. Aka, men duo qilib o'rganganman, buni yaxshi bilasiz. Bugun sizdan duo olmoqchiman. Singillaringiz duo qiling, yaqinlaringizni, ukalaringiz bitta duo qiling. Hammalarni tinch. Amin. Lohim, o'tganlarimizga Alloh rahmat qilsin. Mana shu opamizni, mana pochchalarimizni, kuyovni, singillarni, ukamni,
hammalarning ishlari oldiga bo'lsin. Yomon kunlari shunaqa bo'lsin. Hammalarning bolalari o'qimishli, ziyoli bola bo'lib, kelgusida qaraganlarda hammalarning bolalari yaxshi ishlarda ishlab, shularni xursand bo'lib, ota-onalarini xursand qilib yuradigan farzandli bo'lsin. Yüzüle gekirin. Yüzüle gekirin. Allah'a güven. Ege, bugün sizge kiçkene gene bir sürpriz kıl geldiğimizden yakıların gezisi bile ortaya gizli köprüyü bul geldiğimizden yüzüle kursam ben. Yakılı, azıla bir narsanı bilin ki mehir akıbat bulgen joyda yüzüleyem katta bareke buladı. Bugün bana sizler yine bitti. Ege singirli ülkelerini ortaladık. Mehir akıbatı gördüğü. Sizler ülken gezge, yakın gezge, otomanen gezge, birri verirseniz Kuda halalı sizge, Kuda mingi verirdi. Akıbat yok almasın. Bizi güzel devam ettiğiyle hamdaki rahmet.